Yutolmaydi. Allohga ming qatra shukur, mana Xudodan ko'rib, mana Xudoga shukur, семейство ni zo'r bo'ldimi, ranglari ham zo'r bo'ldi, gellaring ham semirdi. O'zing aytchi, nima bo'lyapti? Yaxshimi? Boshqacha shamollatmang, Xudoga ming qatra shukur. Allohga. Assalomu alaykum. Sizga kirasiz. Qayerdan keldingiz, diagnozi, qayerlarga borgansiz? Rusmuhammedova Zilola, enurez kasalligi bilan 3 yoshdan buyon kurashamiz. Doktorlarga bordik, boshqa nimalarga, nevropatologlarga borganmiz. Hech qachon o'sha davo topolmadik. Keyin sizlarni eshitdikdagi kelganimizda уже bu 3-kursimiz. Yo, yaxshi hozir. Juda ham kuchli nima edi, enurezi juda ham kuchlisi edi. Keyin hozir yaxshi tuzalgan. Allohga Ancha shukur. o'zgarish bor. Allohga Ko'z shukur. tegmasin. Hozir qolib ketgan uyqulari ham yaxshi, bemalol uxlaydi. Xudoga shukur. Уже signal kelyapti-da, mayoqqa уже signal kelib, tualetga chiqqim kelyapti degan signal yo'qda enurezda. Bu yerdan bu yoqqacha keladigan signal bo'lmaydi. Xudoga ming qatra shukur, signal ishlab ketdi mana. Уже Rahmat. любой vaqt, tundami, kundami turadi, boradi. Qandaysan, o'zing aytchi? Yaxshimi? Turyapsanmi tunda? Ha? Uxlab yotaman, kunduzi turib. Ha, молодец, молодец. Siymayapsan boshqa? Ha, молодец. Buni meditsinada endi enurez tuzalmaydi. Xudoga ming qadr shu, Allohni kuchi bilan dori berdim, ukol qildimmi, bu yo'qmi? Yo'q, faqat o'sha. Ukol dorisiz Xudoga shukur shunchalik, ha? Qani, bitta yurib ko'rsat. Voy, молодец. Bo'ldi bu yoqqa. Yaxshimi, zo'rmi? Ha, молодец. Boshqa kasal bo'lma, shamollatmanglar. Qayerlarga borgansizlar shunda лечение ga? Beshinchi больница gadagi nevropatologlarga borganmiz, Asad klinikasiga borganmiz, keyin Valixon otaga klinikalariga borganmiz, keyin boshqa tabiblarga ham borib ko'rganmiz, hech qayerda foydasi bo'lmagan. Allohga shukur. Mana birinchi kun kelganingizda aytganman, Xudo xohlasa oxiri joyingiz yaxshi qilib beraman dedim mana. Xudo ham omin dedi. Allohga shukur. Xo'p, shamollatmasdan yur, xo'p? Ho'p, rahmat, sog' bo'linglar. Yaxshi Rahmat. o'tkazsin.